Bugungi kunda tomorqalarimizdagi har bir qarich yerdan unumli foydalanish davr talabi. Shu bois, aholi tomorqalaridan samarali foydalanish maqsadida mamlakatimiz yer maydonlaridan yiliga 3 marta hosil beradigan tizim yaratish va bu orqali ishsizlarni band qilish, bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ko'paytirish borasida qator vazifalar belgilab olingan. Asosiy maqsad ekin maydonlari va tomorqadan samarali foydalanish orqali qishloq xo'jaligi yo'nalishini rivojlantirish, oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirish. Bu borada Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumani dehqonlari o'ziga xos malaka va tajriba asosida ish olib bormoqdalar. Ayni shu sa'y harakatlar natijasida tumanda qishin yozin sifatli sabzavot va poliz mahsulotlari bilan bozorlarimiz ta'minlanib kelinmoqda. Eng muhimi, yeng shimarib yer bilan tillashib, ana shu mehnatning orqasidan yaxshigina daromad olayotganlar soni tobora ortib bormoqda. Hududda ana shunday tomorqasidan unumli foydalanayotganlar soni ayni kunda 15362 nafarni tashkil qiladi. Ertaki ekinlar parvarishlash maydoni 1585 gektar. Shuning 872 gektari sabzavot, 62 gektari poliz, 299 gektari kartoshka, 4 gektariga dukkakli ekinlar ekiladi. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tashabbusi bilan ishchi guruh tuzildi va joylarda o'rganishlar olib borildi. Guliston mahallasi, Guliston ko'chasida yashovchi Fuqaro Hoshimov yo'ldosh xonadoni o'rganilganda kam ta'minlanganligi sababli 10 sotix yer maydoni haydalmaganligi, hech narsa ekilmaganligi aniqlanib, bugun fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan fuqaro tomorqa yer maydoni haydab berildi. Mototraktorlar yordamida bu yerga 2000 tub pomidor, bodring, bulg'or qalampiri, baqlajon ko'chatlari olib kelib qo'yildi, ekib berish ishlari tashkil qilinmoqda. Yer maydonidan olinadigan daromad 20 million atrofida hisob-kitob qilinmoqda. Mumkinda Toshkent viloyatida tomorqa maydonlariga ertaki ekinni ekish holati 87%ni tashkil qilyapti, 13% maydon qolgan. Kam ta'minlangan, ijtimoiy daftarda turadigan xonadonlar haydalmagan maydonlarni aniqlab, barchasini xonadoniga ko'chat, urug' yetkazib berish, yer maydonini haydab berish, ekishlarni amalga oshirib bermoqdamiz. O'rganishlar doirasida aholi xonadonlarida tomorqadan samarali foydalanish va shu orqali daromadni oshirish yo'nalishidagi ishlar tahlil qilindi. Mahalla raislari va hokim yordamchilari, tomorqachilar ishtirokida seminar va mahorat darslari tashkil etildi. Yer maydonlarini ko'zdan kechirar ekanmiz, dehqonchilikka astoydil kirishib mehnat qilayotgan oilalarning harakatlari besamar ketmaganiga guvoh bo'ldik. Salkam 700 ta xonadon bir mahalla bir mahsulotga o'tkazsak, shu bilan mahsulotni xaridori tomorqa xizmat mana tayin ish tashkil qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Mana hozir olib kelingan ko'chatlar ertaga bu parvarish bo'ladigan bo'lsa bir natija beradi-da. Hozir mana 14 foizlik kredit qilib beriladi. 7 yil muddatgacha agar issiqxona qursangiz. Parnik usulida qiling yoki bir kattaroq qilib qurmoqchi bo'lsangiz ham 5 sotixgacha bemalol qurib olsangiz bo'ladi. Shu Oqqo'rg'on tumanimizda mana shu bir mahallani bir namunali qilish imkoniyatimiz bor. Oilaviy tadbirkorlikni boshlagan xonadon egalari bir mahalla bir mahsulot tamoyiliga ko'ra yer maydonlariga dukkakli o'simliklar, sabzavotlar ekishgan. Ko'pchiligi ayni paytda hosilni olib daromad qilishga ham ulgurishdi. Mehnat qilib daromad topiladi. Shu mehnat qilib daromad topish uchun biz sizlarga sharoit yaratib berishga kelganmiz. Ko'chat kerakmi, ko'chatini olib kelib beraylik. Mana hozir daraxt ko'chati ham pomidor. Mana opam aytayaptilar, pomidor ko'chati rosa yaxshi ekan deyaptilar. Qani olib kelib ko'chamizga tarqatsa o'zimiz ekib olamiz deyaptilar. To'g'rimi? Ektik yana ekamiz deyishyapti. Shuning uchun ko'chatni ko'proq olib kelib tarqatish imkoniyati ham bor sizlarga. Ko'chatni aytib, sifatli ko'chat bersak yaxshi bo'ladi. Uchrashuvlar davomida mutasaddilar tomorqachilarga yerdan qanday daromad topishning sir-sinoatlari, yangi loyihalar tuzishni, yangi urug' va ko'chatlardan foydalanishni o'rgatish uchun agronom, ilmiy xodimlarni ko'proq jalb qilish orqali ularni qo'llab-quvvatlash zarurligi bo'yicha tegishli tavsiyalar berishdi. Darhaqiqat, bugun dehqon va tomorqa yer egalarining haq-huquqlari ta'minlangan, kerakli mutaxassislar jalb qilingan, qolaversa, mahsulotlarni bozorlarga yetkazib berish tizimi ham yo'lga qo'yilmoqda. Tumandagi Guliston mahallasida istiqomat qiluvchi Sevara Abdurahmonovaning 4 sotixlik tomorqasida bahorgi yumushlarni olib borishga ko'maklashildi. Tomorqasidagi yerlar haydab berildi. 500 tub pomidor, baqlajon va shirin bulg'or qalampir ko'chatlari ekildi. O'zimiz iste'mol qiladigan mahsulotlar ekamiz. Kartoshka, sabzi, aholini qiyinchiliklarini yengillashtirish uchun o'zlari tomonidan yerlarni haydab, ko'chatlar tarqatilib, yordam berib ekishlari ham amalga oshirilyapti. Ekilmagan joylariga pomidor ko'chatlar,
Meyveli daraxtlar ekildi. Mazkur mahallada yashovchi Akmal Fozilov ham tomorqasidan unumli foydalanib, yaxshigina daromad topmoqda. 7 sotixlik yer maydonidagi issiqxonada pomidor, limon, ochiq maydonda esa kartoshka ekib parvarishlanmoqda. Olinadigan daromad hozirdanoq aniq. 2 sotixiga pomidor, nargisiga pushti pomidor 2 sotixiga, yana 2 sotixiga limon mandalinimiz bor. Avgust oylarida ikkinchi ekinni ekamiz. U kuzda oktyabr oylariga tushadi bodring. Qishdi kuniga biroz yer dam olish kerak. Bu ko'chat 29-yanvar kuni ekilgan. O'shandan 1-mayga pishiramiz deb turibmiz. Hududlarda tomorqa egalariga kreditlar ajratib kelinmoqda. Jumladan Toshkent viloyatidagi tomorqa egalarida parrandachilik, asalarichilik, issiqxonachilik yo'nalishlarida kreditlar ajratib berildi. Jumladan mazkur tomorqa egasiga 33 million so'm miqdorida issiqxonachilik uchun kredit ajratib berilgan. Bugungi kunda mana hosilni ko'rib turibmiz. Bu aholi tomorqasiga ham daromad, ham o'zining mablag'larini yanada ko'paytirish va o'zidan ortgan qismini bozorga, ichki bozorda ta'minlashga xizmat qiladi. Ishchi guruh a'zolari Suvti mahallasida ham bo'lishib, yerdan unumli foydalanayotgan xonadonlar tajribasi bilan tanishdi. Masalan, Nizom Mataliyev tomorqasida 8,5 sotixlik yer maydoniga issiqxona tashkil etilgan. Xonadon egasi issiqxonada bulg'or qalampirini, serhosil jabsi navini parvarishlamoqda. Shuningdek, ishchi guruh a'zolari joylardagi tomorqa xizmati faoliyati ular tomonidan olib borilayotgan amaliy ishlar bilan ham tanishdilar. Lipus tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatida 700 dona velikan zotli quyonlar boqib ko'paytirilmoqda. Hozirgi kunda ushbu quyonlarni ko'paytirish maqsadida ajratilgan kreditlarga Italiya quyonchilik korxonalari bilan ona quyonlarni olib kelish rejalashtirilgan. Toshkent viloyatida mana shunday quyonchilikni rivojlantiradigan albatta lider tadbirkorlarimiz har bir tumanda mavjud. Ushbu tashabbuskorlarni ro'yxatlari bugungi kunda shakllantirilgan. Amalga oshirilgan ishlar uchun jamg'armamizdan Toshkent viloyati uchun 65 milliard mablag' zaxira qilib qo'yilgan. Xonadonlarda ko'paytirish ishlarini rejalashtirib qo'yganmiz. Bundan tashqari 60 sotixli maydonga 6000 tup malina ko'chatlari ekilgan. Hisob-kitoblarga ko'ra 5 sotix malinazordan yiliga 50 million so'mgacha daromad olish mumkin. Shu yerning o'zida malina ko'chatlarini ekish texnologiyasi, parvarishlash, ko'chirib o'tkazish bo'yicha amaliy mashg'ulotlar olib borildi. Unda tuman dehqonlari tajribasi bilan ham o'rtoqlashildi. Mazkur tomorqa xizmati ishlarini tuman miqyosida ommalashtirish va aholi tomorqalaridan olinadigan daromadni ko'paytirish bo'yicha fikr almashildi. Aniq vazifalar belgilab olindi. Shu kuni mutasaddilar joriy yilda tashkil etilgan sig'imi 15 tonna bo'lgan ikkita muzlatgich omborxonasini ham ko'zdan kechirishdi. Mutaxassislar ma'lumotiga ko'ra, Oqqo'rg'on tumanida 2022 yilda 4 artizan quduqlari qazilgan bo'lib, har bir quduq uchun fermer dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalari kengashi jamg'armasidan 150 million so'mgacha subsidiya mablag'lari ajratilgan edi. Ayni paytda ushbu quduqlar 120 dan ortiq aholi xonadonlarini obihayot bilan ta'minlab kelmoqda. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalari kengashi huzuridagi jamg'arma orqali Oqqo'rg'on tumanining Hosildor mahallasiga 30 ta xonadonga yetadigan tik quduq qazib berildi. Shuningdek, yana joriy yil davomida 5 ta mahallalarda artizan quduqlari manzilli dasturga kiritilgan. Ular ishga tushadigan bo'lsa, 150 dan ortiq xonadonlar suv bilan ta'minlanadi. Albatta, bu kabi sa'y-harakatlar aholi tomorqalaridan yilda 3 marotaba hosil olish, ichki iste'mol bozorini sifatli va arzon oziq-ovqat mahsulotlari bilan barqaror ta'minlashga xizmat qiladi. Zero, qilinayotgan bu sa'y-harakatlar kelgusida o'z samarasini berishi aniq.